Sizlar kutganlaringizdek ko'pmaykan. Assalomu alaykum. Kimga moshin kerak? Mashinalarimiz sotiladi. Обзор qilamiz. Kutingizlar. Давай, ketdi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, sizlar xohlagandek mashinalarimiz bor. Cobaltimiz 2019-yil, родной краска. Akalar, qarangizlar, 157 ming yurgan motorga qarang. 57 ming yurgan motor. Mana родной mashinani краска lari dahshat. Родной o'ziniki. Ketdi, salonni ko'ramiz. Mana bizni запаска larimiz, metanlarimiz, hamma hujjati joyida. Kelingizlar, kelishtirib, narxini sizlarga shu mashinani minib yurish uchun taqdim qilamiz. Mana, kuzatuvchilarni diskalar. Mashina endi yangi mashina. Oluvdorlar bo'lsa, o'zlari kelib ko'rib olishadi. Mana salonlar. Hujjatlari hammasi joyida.